Nurullo polvon omon bo'lsin, Jizzax Xorij O'xumdi polvoni, beg'ubor polvonlarimizdan mehmon polvonlarimiz. Nurullo polvon Tojibomiznikimi? Umar Umid akalarimizning mashhur Burgut nomli Tojibomizning farzandlari. Samarqand paxtachi mashhur otvoz Umar Umid akalarimizning Burgut nomli otlari bilan Nurullo polvon, Jizzax Xorij O'xumdi polvoni Nurullo polvon tashladi, aziz do'stlar. Allarol Naqrajat ham polvon ko'tarib berdi. Polvonlar, harakat qilamiz. Nurullo polvon. Samarqand Arpay Tojibomizning o'g'illari Umar Umid akalarimizning mashhur Burgut nomli otlari bilan 17-marramiz. Bir sar